Hammaga salom, obunachilar, sizlar bilan men o'sha Zugo kanaliga obuna bo'lib, videoga tirs layklar bosib qo'yasizlar. Endi do'stlar, hozir men kamerani tekshirib yotgandim, do'stni qo'shnim o'lib qolibdi. Luko, ya'ni Luko o'ldi. Luko o'ldi. Xullas, politsiyachilardan so'radim, unatdim. Endi merni oldiga borib so'rab ko'ramiz. Bular unamadi. Merdan so'ray, unasa kirgizamiz dedi. Mana kameralar tekshirib ko'ryapti. Iyan. Nimaga bitta narsa ochilib ketdi? Shunga qiziqadim. Ay. Qo'lda. Hop, ana. Xullas, wow. Стоп, стоп, стоп. Bilaman, siz hozir mani kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Mani maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz mani maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videongizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos, obuna bo'ling. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Zumradli Bugatti. Shu Lamborghini bir balo Titini. Wow, olmosdan Ferrari. What the fuck? Okay, menga Bugatti yoqdi. Menga qiziqqan o'zi BMW yo'q ekan, lekin sizlarga shularni modlari kerak bo'lsa, Telegramda kanalga o'tib olasizlar. Bu paketchi, sotuvchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, mashinalar sizdanmi? Ha. Ha, mayli. Endi hozir men ham bitta mashina shahardan sotib olgan edim. O'zi ham qancha pul to'plab oldim. Chilik. Salom. Mer. Nima bo'ldi sizga? Mer shu. Salom, mer. Salom, Zuko. Siz mermisiz? Ha, men bo'lmasa kim bo'ladi? Endi ustidagi kiyimlarga aytyapman-da. Ha, kiyimlarimni almashtirdim. Mayli, sochingiz o'sib qolibdimi? Tepangizda qora. Bo'pti. Ha, mer, men nimani so'ramoqchi edim? Do'stim o'lib qolibdi. Ya'ni o'tib qolibdi. Yumshoqroq qilib aytganda. Mana shuni uyga kirib ko'rsam bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Mayli, rahmat. Ketdi bolalar, ketdi. Chunki baribir shu mashinalar maza qilib qoniga birontasini хотя бы minib ko'rsam, хотя бы. Inonmagan. Salom yana bir bora. Sersalom. Men unadimi sizga? Ha, mer unadi. Kirsam bo'ladimi endi? Ha, hozir. Ha, kirsam bo'ladimi deyapman men. Ha, bo'ladi. Unda men hozir kirkam olib kelaman. Ey yor, senda gapi bor. Ey, kirkam yo'q ekan, hozir yasaymiz. Yasash qiyin emas. Yugurib borib taxtab kelaman. Ye. Qayerga tushib qoldim? Iye. Ko'kda. Endi hozir. Xullas, mana kirkani oldim. Kamerada hech qanaqa nima chiqmadi. Bo'ldi, men kiryapman. Hop. Yo'qotdi. Bitta oyog'ini sindirib olishdi. Uzr, ezor edi. Qon. Bu yerda oho, qon va oho, bu yerda yomon yo'q. Yurmayapti. Sandiq ko'rinmas sandiqmi? Nima yozilgan bu yerda? Zuko nomi. Zuko nomi deb turibdi. Xullas, bu so'zimni Zuko qo'shini. Bu so'zimni Zuko qo'shnim o'qiyotgan bo'lsa, Zuko mening do'stim, uyini orqasiga mashina sotadigan joy ochgan. Iloji bo'lsa, eng zo'r mashinani mening nomimdan mashinani olib uyimni oldiga Qo'yib qo'y. Meni dushmanlarim ko'p edi. Nahotki seni dushman ko'p bo'lsa, qiyin bo'lgandan keyin bo'ladi. Ko'rmasdan qaytarib solib qo'yamiz. Hech kim ko'rmagan ko'rmasandak. Yo'q, bitta nimadir не то. Uyim yo'qolib qoldi. Xullas, bag qanaqadir bag. Ahamiyat bermaysizlar. Salom. Siz Luko qo'shnim do'stimisiz? Tilim tepadan chiqib ketdi. Ha, do'stimisiz? Ha, albatta do'stimman. Qanday bildingiz? Do'stingiz o'tib qoldi. Ha, bildim. Do'stingizning mashinasi bormi? Shularning ichida eng zo'ri deydi. Mashina berasiz ekan. Sen qanday bilding? Do'stingiz kitob qilib yozib ketibdi. Ha, mayli bilaman. Kitob yozaman deyotgan edi. Do'stim bor. Ismi Zuko deydi. Sen kimsan? Men Zukoman. Bloger? Da, bloger. Xullas, bitta eng zo'r mashinangizni olaman. Qaysi biri eng zo'r ekan? Menga mana shu katta, oho, wow. Yo'q, mana mulla. Modlar ko'p. Telegram kanaliga obuna qo'yinglar va shuni yerga kelaylik. Qolyapmiz. Buzib bermoq. Endi kirib qo'y, qoch. Va bo'ladi. Yetadi. Balki men ham do'stingizni nomidan esa menga yoqqan olmosli mashinani berar ekan. Salom, yana bir bor. Ha, yana nima kerak? Menga olmos mashinangizni do'stingizni nomidan bera olasizmi? Mana uni. Agar do'stimni yaqin do'stimsiz? Ha? Aniq Zuko-siz, ha? Ha, albatta. To'g'ri, mana uyda yashayman. Mana shu uyda yashayman. Qorong'u kechga tushdi. Olsam bo'larmi? Ha, albatta. Chunki siz Zukoni mendek yaqin do'stisizku. Zukoni deyman. Qishloqini, ya'ni Lukoni. Bo'pti, rahmat sizga katta. Mana meni ko'rsam bo'larmi desam, yo'q, qo'yaman. Bu mashina menda bor. Mana bunday qiziqyapman, ko'raman. O'zimni ya'ni. Rahmat aka. Suvlar yo'q. Hoppa. Bo'ldi, menda ikkita mashina bor. Ikkita mashina judayam chiroyli. Xullas, obunachilar kanalga obuna bo'lib, videoga like ters bosasizlar, ters bosasizlar. Xullas, bu qo'lim qani? Va nogiron bo'lib qoldi. Ha, bagini. Xullas, obunachilar kanalga obuna bo'lib, videoga like ters bosasizlar. Bunday videolar chiqishi uchun kommentariyaga video haqida ma'lumotni yozib ketinglar. Endi Telegram kanaliga ham o'tib obuna bo'linglar. Mayli. Zuko Telegram va YouTube kanaliga obuna bo'linglar.